Bugun nima qilyapsiz? Shu internetda o'tiribman deb bolam. Buva, mani kechiring. Ha, nega kechirim so'rayapsan? O'ylab qarasam, shu sizni ko'p xafa qilibman. Sizga gap qaytaribman. Aytganingizni qilmadim. Odamlar gapirib tashladi, buva. Tarbiyasi yo'q ekan nevarangiz deyishdi. Endi man hamma ishlaringizni qilaman, gapingizga kiraman, "Xo'p, buvijon" deyman. Kelishdikmi? Quyosh qayerdan chiqdi, issig'ing yo'qmi? Kelishdik, bolam. Man sizga ish ko'raman, buvijon, boringizga shukur. Yaxshiyam borsin. Asalim, voy, boshing toshdan bo'lsin, bolajonim ey. San o'zi yaxshisan. Man seni o'zim tug'ilganingdan po'palab, og'zimni ichida boqib katta qilganman. O, sani Xudodan tilab olganman, bolam. Hamma ish sani anavi hiylagar onangda. Hamma gapni shu onang sanga o'rgatadi: buvingga gap qaytar, tasray, aytganini qilma, asabiga o'yna, baqirtir degan sani mana shu tasqara, hiylagar, ustagar onang bo'ladi, xommi? Hamma narsaga ayam aybdor bo'laverar ekanda. Ayam erga tegsa, uy ishlarini qilsa, man tug'sa, yana sizga nima kerak, buvijon? O'zi ayamdan rozi bo'lasizmi, yo'qmi? Ayamni hamma gaplari to'g'ri ekan. Qaysi gaplari to'g'ri ekan? O, bir burda to'xta, qaysi gaplari to'g'ri ekan? Ayangni qaysi gaplari to'g'ri ekan? Echki bo'ldi birinchisida. Birinchisida лягушка bo'ladi. Shoshma, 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 shoshma. Oh, zo'r bo'ldi, mana, прикольный bo'ldi. Muxlislarim, men echki bo'lmaydi. Bugun menga Muqaddas opamdan sovg'a keldi. Hozir buni распаковка qilamiz. Voy, dahshat! Kichkinasini man ertaga olib qo'yaman. Hozir man o'rtog'im bilan yeb, sizlarga ta'mini aytaman. Ol. Judayam свежий. Qani, ichini ko'rsat. Yoqdimi, xonadonam? Ol, och bo'lsa ye. Menga buni клубника ko'p keladi hali. Sizlar ham qizinglarga заказ qilmoqchi bo'lsanglar, shu profilga kirib заказ qilinglar. Ularda nafaqat клубника, даже tortlar, pishiriqlar, универсальный profil ekan. Bittasini shunga jo'natma, ertaga yeyman. Bo'ldi, hop, o'zing yeysan. Shokoladi ham juda ham mazali, и клубника juda ham свежий. Ko'p joylarda заказ qilsak, свежий клубника kelmayapti. O'shaning uchun biza свежий клубника qiladigan profil topib oldik. Farzona, man hali senga ko'p клубника lar заказ qilib beraman. Xijolat bo'lma, tortinma, qo'lingni tishlab tishlab ye. Og'zingga tiqib olasan. Sizga voyda. O'zbekchasiga voyna. O'yna. Qiyshayib sen o'yna, ezilib sen o'yna, o'yna jo'rajon o'yna. Buranib sen. Sen o'yna, buranib sen o'yna, qiyshayib sen o'yna. Ezil. Ezilib sen o'yna, ey, o'yna jo'rajon o'yna. Tizilib o'tirganda yerga yotib. Ey, gap yo'q, gap.